Pul savdosi qilishga va'dalashishning hukmi. Savol. Assalomu alaykum. Biz Istanbuldagi oltin bozori, Qapali Çarşıda oltin savdosi qilamiz. Ko'pincha ahvolda oltin savdosi qilganda pulni yoki oltinni yarim soat yoki 1 soatdan keyin topshirib oladiganiga kelishimiz. Ikki tarafning bu kelishimdan yenib olish haqqi bo'lmaydi. Bu xil savdo shar'ati to'g'ri bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning ali tavobatlarga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Ikki taraf pul almashtirishga, oltin savdosi qilishga va'dalashsa, bu va'dadan yenishga bo'lmaydi degan shart og'zaki yoki yozma qilinmasa, bozordagi o'rib odatmi yenishni cheklamasa, bu va'dalashish savdo bo'lmay va'da bo'ladi. Buningda masala yo'q. Keyin naq-munaq almashtirsa, almashtirgan chaqda savdo to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Ammo hozir Qapali Çarşıda oltin savdosi qilishga va'dalashib, deyishga vaqt kelganda yangidan savdo qilmay, burunqi kelishimga asosan almashtirdi. Buningda savdo burun bo'lgan, pul yoki oltinni yoki har ikkilisini almashtirish savdo qilgan chaqdan kechikkan bo'ladi. Fiqh akademiyalar bu masalani muzokara qilgan va ikki holatga ayirgan. Birinchi holati. Ikkili taraf pul savdosi qilish va'dasida turishdan bosh tortolmaslik. Ikkili taraf pul savdosi qilish va'dasida turishdan bosh tortolmaydigan bo'lsa, masalan, sotquchimi kelajakda pulni cho'qim sotib bermasa bo'lmaydi. Almoqchi bo'lgan xaridormi cho'qim uni kelajakda sotib olmasa bo'lmaydi. Vaqti kelganda yangidan to'xtam tuzib yurmayla, burunqi va'dalashishga asosan pul olib sotiladi. Bundaq savdo to'g'ri bo'lmaydi. Chunki ikki tarafning bu savdodan bosh tortolmaslikqa va'da berib bitishi kechiktirilgan pul almashtirish savdosidan iborat bo'lib, bu savdo tuvandagi bir necha sabab bilan noto'g'ri bo'ladi. Birinchidan, pul almashtirish sarf savdosining to'g'ri bo'lishi uchun ikki taraf bir-biridan ayrilishdan burun pulini qo'liga topshirib olishi shart. Buningga barliq olimlar birdek qarashdi. Chunki bu shart sahih hadislarda aniq kelgan. Misolga olsak, Ubada ibn Samit radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam oltinni oltinga, kumushni kumushga, bug'doyni bug'doyga, arpini arpaga, xurmini xurmaga, tuzni tuzga, tang-mutang va qo'lmu-qo'l, naq-munaq tegishish lozim. Mubodo bu turlar farqli bo'lsa, naq-munaq bo'lgan taqdirda xohlagan bo'yicha setinglar degan. Imom Sarxasiymi yuqori hadislarga asosan bundaq deydi. To'xtam so'rinida ikki taraf badalni qo'lga topshirib elishi vojib. To'xtamda ozg'ina muddat belgilasimi bo'lmaydi. Ikki pulni to'xtam so'rinida topshirib olmaslik to'xtamni batil qilib etadi. Shundaq bo'lgan ekan, kechiktirish ashu to'xtam taqozosiga zid keladi. To'xtam taqozosiga zid keladigan bir narsani shart qilish bo'lsa, to'xtamni batil qilib etadi. Yuqorqilardan oltin bilan kumushni yoki qog'oz pulga elib setishda naq-munaq bo'lmasa joiz bo'lmaydiganligi aniq bo'ladi. Qapali Çarşıda oltin savdosi qilganda va'dalashish to'xtam o'rniga qo'yilgan va va'dadan bosh tortqil bo'lmaydigan bo'lg'achqa, bu naq-munaq bo'lish shartiga zid keladi. Ikkinchidan, bu xil savdoda ba'zida ilkida bo'lmagan narsani setishdan iborat harom ish yuz berdi. Oltin, kumush va pul savdosiga, umuman tovar savdosiga munosabatli muhim shartlardan biri sotgan pul yoki tovar sotquchining qo'lida va ig'dorchiligida bo'lishi shart. Qo'lida va ig'dorchiligida bo'lmagan narsani sotsa bo'lmaydi. Hakim ibn Hizam radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydi: "Men, ya Rasululloh, birisi kelib mendan ig'dorchiligimni bo'lmagan narsani sotib olmoqchi bo'ladi. Uningga sotib bo'lib, keyin bozordan elib bersam bo'lamdi?" deb so'rasam, Rasululloh ig'dorchiligingda bo'lmagan narsani sotma degan. Bu hadisga asosan ig'dorchiligida bo'lmagan pulni sotishga va'da qilib, keyin berib sotib olib, ondan topshirsa bo'lmaydi. Bu sabablar tufayli olimlar va fiqh akademiyalar ikkili taraf pul savdosi qilish va'dasida turishdan bosh tortolmaydigan savdoning joiz bo'lmaydiganligini aniq qilib, pullarni kechiktirib sotish shar'atda joiz bo'lmaydi. Pul savdosi qilishga va'dalashishmi to'g'ri bo'lmaydi. Bu Qur'on va hadis, shundaqla ummatning ijmosi bilan to'g'ri emas. Pul savdosida va'dada turish sharti bo'lsa, tijorat va mablag' solish ishlarida pul bahosining tushib ketishidan saqlanish uchun bo'lsa-mu harom bo'ladi degan.
ikkinchi holati. Ikkili tarafda pul savdosi qilish va'dasida turmaslik ixtiyorligi bo'lish. Ya'ni har ikki tarafning bu savdoni qilish yoki qilmaslik ixtiyorligi bo'lsa, bu va'dalashish cheklanmaydi. Chunki pul ilib sotishga va'dalashish ilib sotganlik bo'lmaydi. Keyin deyishgan vaqt va baho bo'yicha ilib sotsa va har ikki taraf pulini shu so'rinda qo'liga topshirib ilib, bir-biridan ayrilsa to'g'ri bo'lgan bo'ladi. Va savdo va'dalashgan chaqda emas, shu savdo qilgan chaqda bitgan bo'ladi. Bunimi fatvo organlari aniq qilib bayon qilgan. Lekin ikkili tarafning kelajakda pul savdosi qilish va'dasida turmaslik ixtiyorligi bo'ladi ekan, bu xil va'da qilishning foydasimi bo'lmaydi. Bu va'dada turish uchun kafolat puli elishmi to'g'ri bo'lmaydi. Amaliyotda banklarda, sarrafxonalarda va pul bozorlarida bundoq ixtiyorligi bo'ladigan va'dami mavjud emas. Bu yerda uchinchi bir holatni faraz qilib o'taylik. Sotquchi va'dasidan bosh tortilmaydiganiga to'xtamlashib, ammo xaridorning bu savdoni keyincha qilmaslik ixtiyorligi bo'lgan taqdirdami, bu savdo sotquchiga nisbatan aytganda pulni nesi qilgan pul almashtirish savdosi bo'lib qolganlik jihatdan harom bo'lsa, xaridorning elish olmaslik ixtiyorligi bo'lish jihatdan batil va harom savdo bo'ladi. Chunki olimlar aytgandek, pul almashtirish savdosida nikohga o'xshashla yenib olish ixtiyorligi bo'lmaydi. Umuman qilib aytsak, bu turlik va'dalashib pul va oltin olib setish mayli va'dadan bosh tortqali bo'lsin yoki bo'lmasin bir xil qorong'ulikqa qadam elish va xatarga tavakkul qilish jihatdan to'g'ri bo'lmaydi. Chunki kelajakdagi baho turlik omillar sababidan egiz-past bo'lib turadi. Natijada bu ish qimarga o'xshab ketadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam noaniq bo'lgan savdoni qilishdan to'sgan. Va'dadan bosh tortolmaslikqa qarata ilingan kafolat puli. Savdodan bosh tortolmaslikqa bu xil va'da berib putishish, pul almashtirish savdosi hisoblanadigan bo'lgandan keyin bu va'dadan bosh tortolmaslikqa qarata ilingan kafolat puli amaliyotda sotib olingan narsaning pulining bir qismi bo'ladi. Alayliq bir banka bir xaridor bilan 10 ming dollarni kelajakda 1 dollar 6 lira bahosida sotishga va'dalashib, bu va'dadan bosh tortolmaydiganlikqa 1000 lira kafolat puli olgan bo'lsa, to'xtam amaliyotda 10 ming dollarni 6 lira bahosida sotgan bo'ldi. Demak, bu ahvolda pul almashtirish savdosida pulning bir qismini kechiktirish voqeasi yuz bergan bo'ladi-da, savdo harom bo'ladi. Yana bir tarafdan elib aytsak, bu kafolat puli zakalat puliga o'xshab qoladi. Lekin pul savdosida pulning hammini va uning badalini so'rinda to'liq qo'liga elish shart qilinadigan bo'lg'achqa, uningda zakalat puli elishga o'rin yo'q. Yana bu savdo uchun elingan kafolat puli agar savdo tamomlansa pulning bir qismi hisoblanadigan, tamomlanmasa ziyon tortadigan zakalat puliga o'xshaydi. Pul savdosida har ikki taraf pulni to'liq topshirib olishi kerakligi jihatdan zakalatga o'rin yo'q. Chunki pulning bir qismini kechiktirish jazoni shakllantiradi. Allah eng to'g'risini bilguridir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 3-tom.